Joy nomlarining paydo bo'lishi insoniyat tarixiy taraqqiyotining mahsulidir. Inson nutqi, borliq to'g'risidagi tasavvuri va tafakkuri, dunyo qarashining o'sib borishi bilan joylarni nomlay boshladi. Hozirgi kunda joylarni nomsiz tasavvur qilish mumkin emas. Har qanday joy o'z nomiga ega. Bugungi tarix va yangi talqin ko'rsatuvi orqali Buxoro toponimikasi deb nomlangan kitob bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Sizlarga taqdim etmoqchi bo'lgan kitobimiz bu Buxoro toponimikasi deb ataladi. Endi buni sal oldinroqda boshlash kerak. Bu kitob faqatgina o'quv adabiyoti emas. Bu kitob hammaga kerak bo'lgan, ijtimoiy ehtiyojdan kelib chiqib yozilgan kitob. Chunki men o'zim Buxoro viloyat aytaylik geografik obyektlarga nom berish va muvofiqlashtirish komissiyasini a'zosiman. Va biz doimiy ravishda mana shunaqa hozirgi holatda, hozirgi paytda juda hozirgi sharoitda yuz berayotgan ba'zi bir hodisalar bilan duch kelamiz. Ya'ni joy nomlarini o'zgartirish tendensiyasi juda hozir avj olib ketgan. Mana shu uchun murojaat qilmoqchi edim. Shu joy nomlarini, tarixiy nomlarini o'zgartirishga harakat qilmaslik kerak. Agar biz joy nomlarini, tarixiy nomlarini biz o'zgartirsak, o'sha tarixiy o'xtirini ham o'chirib tashlagan bo'lamiz. Mana shu uchun mana o'sha komissiyaning a'zosi sifatida, demak, mani qo'limda o'sha butun bir viloyatning viloyatdagi o'sha joy nomlarining ro'yxati bor edi. Bu toponimik komissiya tuzgan ro'yxat. Shu ro'yxat asosida mana shu kitob yaratildi. Bu yerda 11 ta tuman va bitta Buxoro shahrining toponimlari to'g'risidagi ma'lumotlar, demak, nima qilingan, joy etilgan kitoblar joy etilgan va hozirgi paytda ham afsuski shu holatlar yuz beryapti. Mahallalardan, qishloqlardan, masalan, turli xildagi takliflar kelib chiqadi. Falon joyning nomi bizga ma'qul emas, o'zgartirish kerak. Falon joyning nomi bizning quloqimizga yoqmayapti, o'zgartirish kerak buni. Mana bunday nomni berish kerak, zamonaviy nom berish kerak degan masalalar bor. Mana shu paytda o'sha o'zimdagi mavjud tarixiy hujjatlarni, asos hujjatlarini, demak, ularga ko'rsatishga kanal, ijtimoiy bizda kanalimiz bor. Shu orqali, demak, shu fikrdan qaytishga ularni da'vat qilamiz. Ana bu kitob ham xuddi shunday. Bu kitobni shu uchun aytayapman, bu kitob ko'pchilikka kerak. Chunki kadastr nimasi hozir nimalari yangi aytaylik nimalar paydo bo'lyapti. Mahallalar, turar joylar paydo bo'lyapti. Ularga nom berish masalasi bor. Agar u tarixiy joy nomida qat ko'tarilgan bo'lsa, o'sha tarixiy joy nomini saqlash kerak. Yoki aytaylik, mazorlar bir xil nom bilan nomlanadi. Bir 3-ta 4-ta mazorlar bir xil nom bilan nomlanadi. Bularni yagona nomga birlashtirish kerak. Nima uchun 2-ta nom beriladi? Yoki bittasini, ikkitasini nomini o'zgartirish kerak degan takliflar tushyapti. Ana shunga, demak, tushuntirish berishga harakat qildik. Chunki, masalan, mazorlarning nomi nima uchun 2-ta bo'ladi yoki 3-ta bo'ladi? Bu o'sha shaxsning mifologik shaxs bo'lsa ham, o'sha shaxsning qaramni chekka tekkan joy hisoblanadi. Va shu uchun ular har xil bo'ladi. Masalan, bitta joy nomi 3-ta 4-ta aytaylik tumanda uchraydi. Va bu shu holatda qo'yish, shu holatda ularni saqlab qolish kerak. Shu uchun men mana shu kitobni juda ham bir nima bilan yozdim. Nima deydi? Shu o'zimdagi o'sha bir nimalar juda ishtiyoq bilan, shu albatta shu amaliy natijasini berish kerak, nafaqat talabalar, balki o'sha jamoatchilik, ilmiy jamoatchilik, viloyatimiz jamoatchiligi shundan bahramand bo'lib, shu tarixiy joy nomlarini asl holida, tarixiy o'sha mazmunda saqlab qolishga, demak, intilsin, harakat qilsin degan maqsadda shu kitobni, demak, yozdik. Buxoro toponimikasi kitobi, ya'ni Ustoz Salim Hoji To'rayevning kitoblari, ya'ni yaratilish tarixi haqida salgina ma'lumot bermoqchiman, chunki shu ustozim bizga ham shogirdimiz, shu kitob yaratilishda bevosita bizga ham salgina ustozga yordam berganmiz, qarashganmiz va shu haqida ma'lumot bermoqchimanki, ya'ni ustozni bu faoliyatlari bu 1 yillik, 2 yillik ish emas. Bu uzoq bir 30-40 yillik faoliyatni o'z ichiga qamrab olgan. Chunki men ham tadqiqotchi sifatida Buxoro universitetida ishlagan paytimda o'sha muzey fondlarini ya'ni ishlagan paytimda ya'ni bitta narsaga guvoh bo'lganmanki 1989-yillarda ustoz tomonidan ya'ni muzey xodimlari tomonidan Shofirkonning Iskogare tumaniga ilmiy ekspeditsiya tashkil qilingan. O'sha ekspeditsiya jarayonida
ustozimiz ham Halim Do'rayev ishtirok etib, o'sha yerda joy nomlarini, toponimik obyektlarning nomlarini o'rganganliklarini guvoh bo'lganmiz arxiv manbalari asosida. Ya'ni Buxoro toponimikasi kitobi bu 1 yillik, 2 yillik mehnat jarayoni emas, bu katta qarib ustozni yarim asrlik umrlari davomida singan mehnatlar desak ham bo'ladi. Ya'ni bu kitobda Buxoro shahri va Buxoro tumanlari, 11 ta tuman haqida ma'lumot beriladi. Juda katta ma'lumotlar bazasini o'z ichiga jamlagan. Ya'ni bir aholi orasida muloqot emas, bu yerda arxiv manbalari. Ya'ni yoki o'sha ilk manbalar, yozma o'sha nima deydini, manbashnoslikka o'id manbalarni yoki o'sha yerda ayrim manbalarni aytgan kitobni tilga olganlarki, ya'ni forschada lahjai tojikon degan kitoblarni kiritganlarki ustoz, ya'ni bu kishining katta bir bazalari bo'lganki, bu kitobning dunyoga kelishiga yoki yaratilishiga asos bo'lganligi bera ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bitta har bitta tumanni ustoz, ya'ni Halim To'rayev alohida bir mahallalarga bo'lib, mahallalardagi qishloqlarning nomlarini shu tartibda berganlarki, bu bevosita barcha uchun bir ilmiy jamoatchilik emas. O'sha yerdagi o'sha mahalla ahli yoki o'sha hokimiyat vakillari, boshqa bevosita boshqa kasb vakillarini ham o'ziga qiziqtiradi. Yana bir tanish yerdan misol keltirmoqchimanki, hozirgi o'sha rahbariyatimiz, prezidentimiz tomonidan obod mahalla yoki mahallani rivojlantirish, mahalla sohasida katta e'tibor qaratilishining zaminida mahalla nomlarini tiklash. Ya'ni nima ma'no kasb etadi? Qanday ma'noni beradi mahalla? Mana bu narsalarni, mana bunaqa savollarga javob ham Buxoro toponimikasi kitobida o'z aksini topgan. Joy nomlari har bir joyning geografiyasi. Bu yerda yashovchi aholining til xususiyatlari, mashg'uloti bilan uyg'un holda paydo bo'lgan va ularni o'zida aks ettirgan. Nom albatta joyning o'zidan keyin paydo bo'lgan. Shulardan kelib chiqqan holda joy nomlarini quyidagicha turkumlash mumkin. U yoki bu joyning tabiati, tabiiy geografiyasi, tabiiy sharoiti bilan bog'liq joy nomlari. Aholining mashg'ulotini ifoda etuvchi joy nomlari. Aholining etnik mansubligini aks ettiruvchi toponimlar kiradi. Buxoro shahri va vohasi tarixiy toponimlarga boy maskanlardan biri. Buxorodagi joy nomlarining aksariyati 2 komponentli, ba'zida hatto 3 komponentli va asosan yerlik aholining til xususiyatlarini o'zida mujassam etgan. Shuningdek, sug'di til ohanglarini saqlab qolgan toponimlar ham mavjud. Jumladan Varaxsha, Navmichkat va boshqalar. Buxoro toponimikasi 2021 yılda çıktı. Şimdi kitabda bana o'sha Buxoro'nun toponimlari, Buxoro shahri, Buxoro shahrining tarixi toponimlari ve viloyat nimalardagi, tumanlardagi qanday berilgan. Bu kitab yana shunday nimaga da'vo qilmasligi kerak bu kitab. Bu kitab aytaylik butun joy nomlarini qamrab olganlikda olganlikka da'vo qilmasligi kerak. Men bunga kafolat bermayman, chunki hozirgi paytda ham shu xizmat yuzasidan qishloqlarga chiqqanimizda, tumanlarga chiqqanimizda yoki bir qaysidir joy nomini o'zgartirish kerak degan mahalladan taklif tushganda o'sha joyda borib shuni masalani hal qilishga chiqqanimizda qishloqlarda ko'ramiz, kitobga kirmagan qancha joy nomlari bor ekan. Kichkina-kichkina mikro joy nomlari bizda juda ham ko'p. Bu kitob shularning bir qismi hali. Hali qancha o'rganilmagan toponimlar. Bu faqat Buxoro viloyati emas. U butun respublikamizda shunday holat. Hammasini o'zgarish, nima qilish kerak, o'rganish kerak. Bu kelajak avlodlarga yetkazish uchun, saqlab qolish uchun ularni o'rganish kerak. Shuning uchun mana bu kitobda mana shunday 1 ta shahar va 11 ta tumanda joylashgan nimalarini, aytaylik qishloqlarini, joy nomlarini, geografik obyektlarini, demak, nomlari berilgan va ularni ma'nolari berilgan va klassifikatsiya qilingan. Ta
bitta misol keltirishim mumkin. Masalan, o'zim istiqomat qilib turgan Zarmanoq mahalla fuqarolar yig'inini misol keltirishim mumkin. Zarmanoq haqiqatan o'sha mahalla ahlidan agar so'rasangiz, aksariyati masalan javob bera olmasligi mumkin yoki nimaligidan kelib chiqqanligi haqida javob bera olmasligi mumkin. Lekin Buxor toponimikasi kitobida shunaqa ma'lumotlar bor. Ya'ni birlamchi ma'lumotlarga ustoz berganlar yerda, ya'ni 16-asr yozma manbalarida Abdulla Noma va Ravzatur Rizvon kitobida shunaqa ma'lumot keltiriladi. Buxoro xoni Abdulla xon yirik joybor vakili Xo'ja Ismat bilan, ya'ni o'sha Zarmanoqda Buxoroni poytaxtni Buxorodan Balxga ko'chirish masalasi ko'rilganlik. Ya'ni bu qishloq qadimiy, ya'ni 16-asrga borib taqalganligi, ya'ni Dashti Zarmanoq deb nomlanganligi haqida ma'lumotlarni keltirganki, bu juda qimmatli ma'lumotlar bo'lib hisoblanadi. Va yana bitta narsani aytish mumkinki, Zarmanoq, ya'ni Buxoro Zarafshon daryosidan suv ichgan. Buxoro shahrini Zarafshonning bitta yirmog'i Shohrud kirgan. Ya'ni suxri ma'lumotlarda shunaqa beradi, Shohrudning bitta arig'i yoki bitta tarmog'i Zarmanoq deb nomlanganligi haqida fikrlar bor. Va xalq orasida yana bitta shunaqa ma'lumot borki, zar makon yoki yeri zardan degan ma'lumotlar ham borki, bu bevosita o'sha bu hududni o'sha ustoz tomonidan ana bunaqa bergan ma'lumotlari to'ldiradiki, ya'ni bu hudud 16-asrga borib taqalishi haqida ma'lumotlari bevosita qimmatli ma'lumotlar bo'lib sanaladi. Bu kitobda xuddi shunday juda ko'p, ya'ni mera bitta aytgan narsani aytib o'tish kerakki, 1000 dan ortiq toponim nomlari keltirilgan. 1000 dan ortiq. Bu yerda 2 komponentli yoki 3 komponentli degan jumlalar bor, ya'ni 2ta, 3ta so'zdan, 1 kishidan paydo bo'lgan so'z joy nomlarini aytish mumkin. Birinchi o'sha mahallaga qaraydigan joylar mana tuman, mana aytaylik bitta tuman oldinadi. Mana Buxoro tumani desa, Buxoro tumanini qisqacha tarixi berilgan. Qisqacha oldin o'sha Buxoro tumanida joylashgan jamiki mahalla fuqarolar yig'inini ro'yxati beriladi. Ro'yxatdan keyin tumanni qisqacha tarixi beriladi. Undan keyin tumanni xaritasi beriladi. Undan keyin o'sha asosiy nimaga mavzuga o'tiladi, ya'ni joy nomlarini ham belgilashda o'sha mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli o'sha nimalarning joy nomlarini birin ketim berishga harakat qildik va ularning ma'nosini chaqishga harakat qildik. Bu yerda juda ko'p joy nomlari bor. Masalan, bu kitobni tayyorlashda men aytaylik juda ko'p lug'atlarga qarashimga to'g'ri keldi. Lug'atlardan foydalanishimga tojikcha lug'atlar, Sadriddin Ayning 12-chi tomi bor, kulliyoti bor. Sadriddin Ayning shu Buxorodagi o'sha lahjalarini, mana Shevaga oid bo'lgan butun o'sha nimalarini, tojik tilini lug'atini bergan. Bu juda katta kitob. Juda yaxshi kitob bu. Va bu kitobga o'sha mashhur sharqshunos nima Braginskiy bo'lardi, nimada Peterburgdagi mashhur sharqshunos Braginskiy nimaga Sadriddinga maxsus xat bilan murojaat qilgan. Juda maqtab murojaat qilgan. Ana shu kitobda ham foydalandik. O'zbek tilining 5 tomlik qiyosiy lug'ati bor, izohli lug'ati bor. Bu kitob stolimning ustida turdi. Toponimika bo'yicha shu kitob tugallanmaguncha mana shu kitoblar mana stolimni ustida. Hali u kitobga, hali bu kitobga, hali nimaga murojaat qilindi. Keyin nimalar bor? Devon lug'ati turk, unga murojaat qilindi. O'sha nimalar bor, arxaik so'zlar bor. Ularni qidirib topish kerak, o'zagini qidirish kerak. Fonetik o'zgarishlarga uchragan nimalar bor, aytaylik joy nomlari bor. Ularni ma'nosini qidirish kerak. Bularga murojaat qildik, boshqa lug'atlarga va jamiki Buxoroga oid bo'lgan lug'atlarga murojaat qildik. Misol keltirishim mumkin, Shofirkonda Iskogare degan joy bor. Ya'ni Iskogare nomi nimadan paydo bo'lgan? O'sha hozir aytdim, eslatdim, tadqiqot davomida Iskogarega borgan o'sha guruh o'sha yerda ishlagan, ma'lumot yig'ganligi haqida ma'lumot berdim. Ya'ni Iskogare nima u? Aksariyat shaxslar o'sha Shofirkonlikdan so'rasangiz, bilmasligi mumkin. Ya'ni Iskogare bu o'sha o'zbekchada masalan payshaha bor, o'shani tojiklar iskav deydi. Ya'ni iskav degan ma'lumot bor. Va yana bitta narsa borki, bu yerda hozirgi paytda bu ish unchalik qo'llanilmaydi. Avvallari bug'doyni yanchishgan. Masalan, o'sha hayvonlar nimasida keyinchalik masalan transport chiqqandan keyin transportlar yanchilgandan keyin bug'doyni somonni bug'doydan ajratish uchun ishlatilgan. Ya'ni o'sha ishlatilgan anjom iskav deyilgan, ya'ni yog'ochdan qilingan. Masalan, hozirgi o'sha payshaqamiz og'irroq bo'lsa, u juda yengil bo'lgan.
va mana bunaqa nomlarning, ya'ni o'sha qo'llanilgan anjomiga nisbatan nom berish ham bu kitoblar o'sha Buxor toponimikasi kitobida o'z aksini topgan. Va yana bitta narsani aytib o'tish kerakki, toponimika Buxor toponimika kitobida aholi, ya'ni o'sha shaxslarning nomlari bilan bog'liq bo'lgan joy nomlari. Kasbkorlar bilan bo'lgan joy nomlari. Yoki o'sha ijtimoiy urug'lar bilan bo'lgan joy nomlari ham uchratish mumkin. Hozir bitta yana takrorlash mumkin. Masalan, Buxorni aksariyat joylarda Arabxona degan joy bor. Ya'ni Arabxona, masalan, buni Jondorda ham ko'rishimiz mumkin, G'ijduvonda ham ko'rishimiz mumkin. Yoki o'sha Arablar degan yoki Buxoro tomonidan ham ko'rish mumkin. Bu nimadan? Ya'ni urug'lardan. Urug nomlardan kelib chiqqan. Ya'ni vaqtida o'sha Arablarning kelishi, Arablar nomi bilan bog'liq bo'lgan nomlar ham borki, bu bevosita o'sha xalqning, ya'ni turli millat vakillarining bu hududda jamlanishi va shu nom bilan atalishi va shu nomning hozirgacha saqlanib qolinishidan dalolat beradi. Ya'ni kitob bevosita hozir takrorlab o'tdik, bir ilmiy jamoatchilik emas, keng kitobxonlarga hukmiga havola etilganki, bundan ko'plab ma'lumotlarni olish mumkin o'zi tug'ilib o'sgan joy haqida. Shayboniylar davrida Buxoro poytaxtga aylangach, shahar hududlari kengayib, o'z nomiga ega yangi mahalla va guzarlar paydo bo'ldi. Shahar atrofi mudofa devori bilan o'rab olindi hamda devor orasidagi ma'lum masofalarda 11 ta darvoza barpo etildi. Har bir darvoza o'z nomiga ega bo'lgan va aksariyat hollarda bu nomlar darvoza joylashgan yo'nalishni anglatgan. E'tiborlisi shundaki, ba'zi darvoza nomlari davr o'tishi bilan o'zgarib borgan. Masalan, hozir ham mavjud bo'lgan Qorako'l darvozasi 16-asrda Solor Haj deb atalib, hajga boruvchilar shu darvoza orqali chiqib ketishgan. Ashtarxoniylar davridan shahar mudofa devoriga yaqin joylarda saroy va bog' barpo etish an'anasi kuchaydi. Ashtarxoniy Ubaydullaxon tomonidan Tallipoch darvozasi yaqinida 1709-yil ulkan bog', bog' o'rtasida esa muhtasham koshona bunyod etildi. Shu xon sharafiga bu joy Xonobod deb atala boshladi. Davrlar o'tib, bog' va koshona buzilib ketdi. Lekin joy nomi saqlanib qoldi. Shu nomli qishloq hozir ham mavjud. Shahar qal'a devori yaqinida qurilgan yana bir saroy Ubaydullaxon nomi bilan bog'liq. Saroy Xo'ja Ismat mozori yaqinidagi Pir Marza mavzesida barpo etilgan. Davr o'tib, bog' va saroy buzilib ketgach, Pir Marza toponimi ham iste'moldan chiqdi va bu joyga nisbatan Xo'ja Ismat atamasi ishlatila boshlandi. Hozirgi kunga qadar shu nom saqlanib qolgan. Endi faqatgina shu taniqli olimlarning, olimalarning asarlariga emas, magistrlarning ilmiy tadqiqotlarga murojaat qildim. Hatto o'sha bakalavrdagi talabalarning o'sha kurs ishlariga murojaat qildim va muddao hosil bo'ldi. Hatto bizning talabalarimiz ham joy nomlari bo'yicha maxsus kurs ishlari yozgan ekan. Aytaylik, bitiruv malakaviy ishlari yozgan ekan. Ulardan ham foydalandik. Mana shunday ilmiy harakatni mahsuli sifatida yuzaga kelgan, demak, kitob bo'lib hisoblanadi. Mana bizda juda ko'p etnik nomlar bor. Etnik nima? Etnotoponim deb atadim buni. Etno, demak, bu xalqni toponim joy nomi. Juda ko'p naqa saroy urug'lari, bahrin urug'lari, masalan, turkiy urug'lar, o'zbekkon, turkon degan qishloqlar bor, xalash degan qishloqlar bor. Mana bularni nomiga sharh berish uchun yana adabiyotlarga qarashga to'g'ri keldi. Abulg'oziyxonning Shajaraviy taraqqiyot degan asari bor. Shu asarga murojaat qildi. Xalach nima? Masalan, qang'li qaysi qanaqa qabiladan kelib chiqqan? Ular hammasi Buxoro viloyatida bor emas, tarqalgan. Mana shularning kitoblariga, demak, shularni asarlarga murojaat qilishga, demak, to'g'ri keldi. Juda katta ilmiy
ma'lumotlarga boy bu narsa endi 2021 yilda bu narsa nashrdan chiqdi. Ustoz tomonidan bevosita bu narsaga biz ham qaysar tomonidan texnik tomonlarda yordam berdik ustozga. Lekin bitta narsa borki, bunga ustoz alohida mehr bilan alohida diqqat e'tiborlarini qaratdilarki, chunki boshqa kitoblari ham bor ustoz. Lekin bu ishni men qilishim kerak degan narsa bu kishni da turdi doim. Doim biz bilan suhbat jarayonida ko'rishimiz mumkinki, ustoz doim bu gapni takrorlab aytadi. Chunki men qilmasam bu ishni boshqalar ham qilishi mumkin, lekin bu men yig'gan ma'lumotlarim, yig'gan manbalarim, ishlarim yoki to'plagan joy nomlarimni mendan keyin qolib ketmasin bu holida. Ya'ni alohida bir kitob holiga keltiraylikki, keng ilmiy jamoatchilik foydalansin. Buxoro toponimik komissiyasi faoliyati davrida toponimikaga oid yig'ilishlar bo'lib o'tardi. Shunda bir Olot tumanida yashaydigan bir mahalla raisi menga murojaat qildi. Ketmonduqdi degan joy nomi bor deb. Ketmonduqdi degan bizda. Biz shu Ketmonduqdi degan joy nomini nima ekanligini, buni etimologiyasi nima, ma'nosi nima ekanligini hech bilmaymiz. Shuni bir shunga bir izoh bersangiz degan. Ketmon dug'di degan. Haqiqatan ham bunday qaraganda ketmon bor, dug'di bor, ikki komponentli. Bittasi demak, birinchi komponent bu turkiy ketmondan olingan dug'di nima ekan, buni qidirishga, tadqiq qilishga to'g'ri keldi. Keyin men o'zim o'sha o'zimda mavjud bo'lgan, ya'ni bir paytlar o'sha uzoq 80-chi yillarda O'zbekiston Markaziy davlat arxivi deyilardi. Hozirgi paytda O'zbekiston Milliy arxivi deyiladi. Shu arxivda o'tirib, Qushbek arxiv hujjatlarini titkilaganman. Bu birinchi, demak, mali ilmiy tadqiqotim uchun material bo'lgan u nimalar. Ana shular hammasi kerak bo'ldi. Men shularga qaytadan murojaat qildim va ikkinchi tarafdan ustozimiz endi yaxshi olim akademik Muhammadjonovning Naselyonniy punkti Buxoro degan kitoblari bor va shu kitoblarga ham murojaat qildim. Men o'sha original hujjatlarga qaraganimda o'sha Ketmonduqdi degan joy nomini shundan topdim. U fonetik o'zgarishga uchragan joy nomi ekan. Bu Ketmonduqdi emas, bu Ketmoni Davudi ekan. Ya'ni Davudning Ketmoni. Ya'ni Davud endi payg'ambar, Davud payg'ambar. Shu kishini demak, hunarmandchilikni bir nimasi sifatida aytaylik, hunarmandchilikni bir timsoli sifatida, vakili sifatida endi tarixiy adabiyotlarga o'tib qolgan. Shu joy nomi shundan olingan-ki, taxminan taxminlarni ilgari surish mumkin. Demak, shu qishloqning aholisi hunarmandchilik bilan shug'ullangan. Bu demak, Ketmon dug'di emas, Ketmoni Davudi degan so'zning fonetikaga uchragan, fonetik o'zgarishga uchragan, ya'ni nimada til jihatdan, talaffuz jihatdan o'zgarishga uchragan shakl ekanligi aniq bo'ldi. Toponimika o'zi topon, joy, nimika nomlar, ya'ni joy nomlarini o'rganish. Toponimikaning asosiy 3ta ustuni bor. Buni alohida ta'kidlab o'tish kerak. Toponimikaning 3ta ustuni bu 3ta ya'ni yo'nalish. Tarix, tilshunoslik, geografiyaga tayanadi. Mana bu 3ta ustunsiz toponimikani tasavvur etib bo'lmaydi. Tarix joy nomini, tarixini o'rgansa, kelib chiqishini, boshqa narsasini o'rgansa, geografiya uning hududini, relyefini, joylashuv o'rnini o'rganadi. Tilshunoslik esa uning nomining fonetik o'zgarishga uchraganligi, qanaqa komponentlik, komponentlarga aloqadorlik, nechta komponentdan iborat bo'lganligi yoki davr natijasida qanaqa transkripsiyaga uchraganligi, qanaqadir harflari o'zgarganligi haqida ma'lumot beradi. Toponimikani mana bunaqa 3ta yo'nalishsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Chunki toponimikaning asosi mana shu 3ta ustunga tayanadi. Va bu narsa ham ta'lim bu sohani bir tarixchilar o'rganmaydi. Bu sohaning geograflari ham, hozir aytganimizdek, tilshunoslar ham alohida tadqiqot obyekti sifatida o'rganadiki, bu yo'nalish hozirgi kunda O'zbekistonda endi o'rganilayotgan sohalardan desak ham bo'ladi. Chunki shuncha davr o'tgan bo'lsa, endi bu sohaga katta e'tibor qaratilyapti. Ya'ni boshqacha nazar qaratilyapti. Chunki shu paytgacha ham bo'lgan bu jarayonlar yaratib berayotgan sharoitlar, imkoniyatlardan keyin bu sohaga boshqacha ko'z bilan qaralyaptiki, ya'ni tadqiqotlar ham shu yo'nalishga ketyapti. Chunki shu yo'nalishimiz, toponimika yo'nalishi bizga salgina o'xshayotgan edi.
Ana endi ustozni mana bu ishlar yoki tilshunoslikda bor shunaqa qilinayotgan ishlar yoki toponimik komissiyalarning faoliyati natijasida joy nomlarini tiklash, qadimiysini tiklash. Aslida ya'ni qadim azaliysini tiklash. Hozir yangi-yangi joylarga nom berilyapti, yangi-yangi zamonaviy nomlar. Yo'q, lekin ikkinchi tomondan borki, qadimiy nomlarni saqlab qolish. Ayrimlar borki, o'zini qishloqdan uyalish natijasida o'zgartirish harakatlari boshlab qilinyapti. Hozir komissiya shunaqa ishlayaptiki, ya'ni bu tarixiy nom bu saqlab qolish kerak. Bu nimanidir aks etgan. Masalan, men sizga bitta narsa misol keltirishim mumkin. Hozir o'sha katta Qarako'lda zavod qurilgan. Qandim. Qandim zavodi qurilgan. Bu qandimning ma'nosi nima degan savol paydo bo'lishi mumkin. Nimadan kelib chiqqan qandim? Masalan, Qarako'lda o'sha katta cho'lda qurilgan. Va shunaqa ustoz ma'lumotlari borki, qandim bu giyohmi? Ya'ni yilqilar, o'sha qo'ylar yeydigan o'sha nimani giyohning nomi qandim deyilgan. Va o'sha joy nomi o'shandan giyohdan kelib chiqqan. Ya'ni bu bevosita ko'rib turibsizki, nimadir giyohga, qanaqadir hunarmandchilik yo'nalishiga, qanaqadir shaxsning nomiga, qanaqadir yana ishlab chiqarish mahsulotlariga yoki o'sha urug'ga, elatga, qavmga nomidan ham toponimika bor taqaydi. Bu bevosita tarix bilan bog'liq. Mana bu tomoni borki, bu sohani o'rganmasdan, bu sohani tadqiqot qilmasdan iloji yo'q. Hozirgi kunda bu juda dolzarb, juda bir o'rganilishi kerak bo'lgan sohalardan biri bo'lib sanaladi. Qanchalik bundan ko'pchilik foydalansa, aytaylik, o'zi uchun men o'ylaymanki, ba'zi bir o'zining qishlog'i joyi uchun bu materialni topib olish mumkin. Bu o'zi bunday olganda bir joyni tarixi, bir joyni nomi bu o'zi mikro tarix yo'nalishida qilingan ish. Kichik tarix hisoblanadi, lekin ana shu kichik tarixni negizida juda katta bir ijtimoiy hozirgi paytda ijtimoiy ahamiyatga ega bo'lgan bir aytaylik ma'lumotlar bor. Mana shulardan demak foydalanish mumkin. Demak, yuqorida aytganimdek, ana shu 11 ta tuman, bitta shaharni demak joy nomlarini berishga harakat qildik. Endi mana Buxoro shahrini o'zi bitta toponimik obyekt. Masalan, Buxoro shahrini o'zi bu kitobga kirganlari bularni bir qismi. Buxoro shahrini o'zi juda katta bir toponimik obyekt. Hali uni o'rganilmagan nimalari ko'p, jihatlari ko'p. Endi oldin o'rgangan kishilar bor, Suxarovga murojaat qildik, Rahmatova o'zimizdan ishlagan Buxoro toponimlari bo'yicha ishlagan boshqa olimlarning kitoblariga murojaat qildik. O'shalarga tayandik va o'zimizda mavjud bo'lgan o'sha original nimalarga ham, hujjatlarga ham murojaat qildik. Masalan, mahalladan taklif keldi-da, Turunburun degan joy nomi bor ekan Buxoroda. Turunburun. Buni hozirgacha endi ma'nosini bu filologlar buni topish kerak. Turunburun. Shu joyning nomini o'zgartiramiz. Keyin nimaga? Men o'zimdagi ro'yxatga qaradim. O'sha Markaziy davlat arxividan olingan hujjatlarni foto nusxasi, KSR nusxasiga qarab Buxoro shahri toponimlari bo'yicha o'sha yerda bir ko'z nazar solsam, shu joy bor ekan. Hozir ham bor shu joy. Hozir bu endi o'sha paytda shaharning shimoliy hududida joylashgan, o'sha qal'adan sal tashqarida bo'lgan ekan. Hozirki mana Hazrat Imom degan bizda qabriston bor, shunga yaqin bo'lgan hududlarda joylashgan shunaqa joy bo'lgan ekan. Bu Turunburun deyiladi. Hozir mana shu o'sha hujjatdagi materiallarga asoslanib asli o'sha taklif shunday ediki, shu joyni nomini o'zgartiramiz. Bu tarixiy nom emas. Ma'nosi ham yo'q. O'zi ham tarixiy nom emas degan taklif keldi. Keyin shuni topib, haqiqatan tarixiy nom ekanligi, mana arabchada yozuvlari bor ekanligi, yozuvni transkripsiyasini berdik, ham lotin alifbosida, ham kirib alifbosida Turunburun mana shunaqa joy nomi bor. Bu tarixiy joy nomi degan, demak, ma'lumotni berib, shu joyni mana tarixan saqlab qolinishga biz muvaffaq bo'ldik. Bunda ham mana shu kitob uchun qilgan harakatlarimiz bir sabab bo'ldi deb o'ylayman. Xulosa qilib aytganda, demak, yaratilgan mana bu men tomonidan yaratilgan bu kitoblar demak bu Buxoro tarixining barcha jihatlari emas, ma'lum bir qismini, ma'lum bir tarixiy davrini qamrab oladi. Aytaylik, ayniqsa o'sha Buxoro toponimikasini demak bir qismini qamrab oladi. Demak, oldinda hali Buxoroni aytaylik o'sha o'rta asrlar tarixini, toponimikasini o'rganish uchun qilinadigan juda katta fundamental, katta chuqur ishlar bor deb o'ylayman va bu menimcha shogirdlarimizda va aytaylik baholi qudrat ularni tepasida tursak shu shogirdlarimiz shu ishlarni amalga oshiradi va bu albatta o'sha ijtimoiy ma'rifiy talablarni qondiradi deb o'ylayman.
Buxoro toponimlari mamlakatimiz toponimlarining tarkibiy qismi. Ularning paydo bo'lishi va uzoq vaqt iste'moldan tushmay kelishi aholining fonetik qadriyatlarimizga nisbatan tarixiy xotirani saqlashga intilganidan, ularni hurmat qilganidan dalolat beradi. Voha mintaqa qanchalik qadimiy bo'lsa, joy nomlari ham shunchalik qadimiy va mo'l bo'ladi. Bu borada Buxoro vohasi ibratli misollarni taqdim etishi bilan ajralib turadi. Buxoro toponimikasi deb nomlangan kitob orqali esa bu haqda ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lasiz.